kelgindi filmi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz kriminal musiqiy sirli triller janridagi film bo'lib 2000 yilda suratga olingan va 2001 yil 21 birinchi sentyabrda katta ekranlarga chiqarilgan film voqealari 20 asrning 90 yillarida bo'lib o'tadi film shiori qo'shningni xotiniga havas qilma davomiyligi 165 daqiqa kartina g'oyasi amerikaliklarning 1992 yilda chiqqan Consenting Adults filmidan ko'chirilgan mazkur film hindiston va shvetsariyada suratga olingan film uchun 9 ta qo'shiq yaratilgan qo'shiqlarni qumarsanu alqayagnik udit narayan adnansami sonuni gam sunitxichuxan xema sardesay va xalif kuylagan adnansami mahbuba qo'shig'i uchun eng yaxshi qo'shiqchi yo'nalishi bo'yicha mukofotlanadi jonni lever pxanu pratxan roli uchun eng yaxshi komediyachi nominatsiyasi bo'yicha mukofotga sazovor bo'lgan bobbi deol rajmalxotra rolini o'ynagan va film vaqtida o'ttiz bir yoshda bo'lgan aktyorni sanjar sadullayev o'zbekcha gapirtirgan u abbos va mastonning askar hamros Nikob va katta o'yin filmlarida ham suratga tushgan bu rolga devgan ham nomzod bo'lgan. shohruhxonning rad javobidan so'ng Vikram bajaj obrazi Akshay Kumarga nasib etgan firibgar filmida buning teskarisi kuzatilgan edi aktyor u paytlarda 33 yoshda bo'lgan va unga rahmatlik hoshim arslonov ovoz bergan ham bosh rollarda o'ynagan. u u eng yaxshi yovuz qahramon yo'nalishi bo'yicha sovrin ham yutgan karina kapur priya bo'lib rol ijro etgan va unga barno qodirova ovoz bergan aktrisa u vaqtlarda 20 yoshda edi bobb bilan birinchi va hozircha oxirgi marotaba partnyor bo'lgan bipasha pasu nita rolini o'ynagan va u davrda 21 yoshda bo'lgan eng yaxshi debyut nominatsiyasi bo'yicha film fari mukofotini qo'lga kiritgan Akshay Kumar bilan xavfli o'yin va ishqingda devonaman filmlarda ham qatnashgan abbos va Mustan burmovalalarning poyga va katta o'yin filmlarida ham ishtirok etgan